9 aprel, Золотой мост mana. Qarmoqlar tashlangan. Lekin gapi yo'q, o'rtoq baluvchi akalar, ukalar, kecha boshlaganmisizlar, bugun boshlaganmisizlar, bilmayman-u, lekin cho'chqadan farqinglar yo'q. Mana bularni qaranglar. Mana bularni qaranglar. Mana shu yerda tog' bo'lib yotuvdi. Mana бутылка lar. Jalab bo'tga ichgan emas. Baliq tutib dam olgani keladi o'zi. Men hozir dam olish o'rniga sizlardan keyin mana bu cho'chqaxonalarni hammasini olib yoqyapman. Qilgan joyinglar mana. Mana shunaqa tog'lardan endi shishani yoqolmayman. Баклажка, pivo idishlaringlarni yoqyapman mana. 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 Bilasizlarmi, men yoqyapman? Chunki mani cho'chqadan farqim bor-da. Challenge qilib televizorlarda bir balonlarni ko'rsatasizlar mana. Buni shahardan просто kelib odam olmagan buni. Buni просто так mana bu прикормка larni tayinlab kelgansizlar dam olgani. Baliqqa anavi erinchoq, yalqov odam kelmaydi. Mana. Ko'ringlar. Baraka topkur odamlar u baliq sezoniga икромёт ga yopadi degani mana bularni hammasini tashlab ketish degani emas. Xafa bo'lmanglar-yu, lekin men o'ylashim bo'yicha buni holatga keltirgan odamlar daryoni bo'yini uyda ko'tini ham yuvmasa kerak. Ana полный salafalli. Sal iltimos sizlardan. Sal pal bo'lsa ham iltimos. Uyinglarda shunaqa emas-ku. O'tga dam olgani keladi odam tabiatni qo'ynini ko'rgani. Sizlarni ana cho'chqadan farqsiz ishinglarni ko'rgani emas-da. Mana. Toza bo'lib kelgisi kelgan odam ham kelmaydigan qilib yuborasizlar. Ichadigan bo'lsanglar kafeda, barda o'tirib bemalol ichaveringlar, kelib ofitsiant olib ketadi stol ustidan. Lekin bu yerda ofitsiant yo'q olib ketadigan. Tabiati uchun. Rahmat. Baraka topinglar. Ham ichgan energetikinglar hamma yo'g'inglardan teshib chiqadi.